Assalomu alaykum. Ushbu qisqa taqdimotda men antik dunyodan boshlab hozirgi davrgacha Markaziy Osiyo musiqa makonida Transaksiyana yoki Movarounnahrning markaziy o'rnini ko'rsatishga harakat qilaman. Qadim zamonlardan buyon yuqori darajadagi badiiy musiqaning mavjudligi O'rta Osiyoda xilma-xil cholg'u asboblari tasvirlangan freskalar va haykallar asosida tasdiqlangan. Ushbu freskalarning sifati badiiy musiqa, diniy va dunyoviy sohada muhim o'rin tutganligini ko'rsatadi. 7-asrda Qirg'iziston bo'ylab sayohat qilgan xitoylik rohib ushbu yurt musiqasining go'zalligi haqida aytib o'tadi. Ushbu vaqtda Tan sulolasining imperatori Baqtre va Turkistondan kelgan bir nechta musiqa ansambllariga homiylik qiladi. Ular orasida Samarqand ansambli ham bor edi. Ilk islom manbasiga muvofiq Buxoro o'zining Surxitxoy Badjibdan tashkil topgan ajoyib qo'shiqlarni o'z ichiga olgan musiqiy uslubi bilan mashhur bo'lgan. An'anaviy musiqa esa badiiy musiqaga aylanadi. Ushbu hikoyada Sarahvor va Talqin kabi Buxoro shashmaqomining zamonaviy durdonalari haqida batafsil aytib o'tilgan. Temuriylar davrida Samarqand Markaziy Osiyoning eng sara musiqiy an'analari va musiqachilarini o'ziga jalb etgan musiqiy markazga aylandi. 1430-yilda vafot etgan Hofizi Abru Samarqand ko'chalarida rasmiy bayramlar nishonlanishini quyidagicha tasvirlab berdi. Ajoyib ovoz sohibi bo'lgan qo'shiqchilar va xushovoz cholg'u asboblari bilan musiqachilar arab ohanglaridan foydalangan holda fors uslubida Xitoy xalqlarining vokal ijrosi va oltoylarning bir maromli musiqa sehriga muvofiq holda mongol tilida turkiy uslubda qo'shiq ijro etardilar. Bobur izidan ko'plab musiqachilar buyuk Xuroson mutaxassislari Mo'g'ullar saroyida ijod qilishga taklif qilinadilar va asta-sekin shimoliy Hind musiqasiga ta'sir ko'rsatdilar. Hind fors risolalari, musiqiy risolalar, Hind ragasi va yaqin sharq maqomlari tizimi o'rtasidagi munosabatlar to'g'risida yozilgan. Movarounnahr va Xuroson musiqachilari butun musulmon olamida cholg'u asboblarini ijro etishdagi yuksak mahoratlari bilan faxrlanardilar. Temuriy solnomachisi ushbu yuksak mahorati haqida o'zining innovatsion ijro texnikasi bilan dong taratgan qonunda aytib o'tgan. Bir kuni kechqurun Hirotda u mashhur qo'shiqning musiqali talqinini shunday zavq bilan ijro etdiki, barcha tinglovchilar o'zini yo'qotish darajasida hayajonga tushib qoldilar. Olim va musiqashunos Abdulla Mirqori qonunda Venera sayyorasining qo'riqchisi Zuhro farishtasi musiqaning bu darajada go'zal ijro etilganini eshitib, qalbi parchalandi deb tasvirlagan. 11-asrda yozilgan muhim arab risolasida Ibn Tahon noodatiy va ajoyib ijro amalga oshirilgan fors ut asbobi haqida aytib o'tadi. Bu tavsif esa menimcha o'zbek va turklarning dutoridagi hujjatlar bilan asoslangan ijro uslubiga, ya'ni go'zal ohang chiqarish maqsadida asbobni pastga engashtirgan holda chalishga mos keladi. Bir necha asrlar davomida O'rta Osiyo nafaqat musulmon dunyosida, balki Hindiston va Xitoyda ham kelib chiqishi har xil bo'lgan musiqachilar uchun jozibador manba hamda musiqa va cholg'u asboblarining ommalashish markazi bo'lgan. So'zimizning tasdig'i sifatida dunyoning ushbu mintaqasidan kelib chiqqan musiqa asboblarining xilma-xilligini keltirishimiz mumkin. Qadim zamonlarda musiqa asboblarining shohi arfa hisoblangan. Biroq keyinchalik ular oilasi islom dunyosida va undan tashqarida musiqa tarixida yangi davr timsoli sifatida o'zini namoyon qildi. Ba'zi qadimgi arab manbalariga ko'ra, eng sara Bag'dod musiqachilari asli Mavrdan bo'lgan. Turk udi, qobuz va chidirgu, Xitoy xoppusi va chidiguga aylangan bo'lib, ular Eron va Istanbulga moslashtirilgan. Barbat, Xitoy, pipani va yapon bivaziga aylandi. Barbat Sug'diyonada paydo bo'lgan va keyinchalik Hindiston, Eron, Xitoy va butun musulmon dunyosida ut shaklida keng tarqalgan. Ut oilasining yana bir muhim a'zolaridan biri tanbur bo'lgan. 9-asrda Altindi Markaziy Osiyodagi tanbur ijrochilarining epchilligi va ijro xilma-xilligi haqida aytib o'tgan. Tanburning qadimiy shakli o'zbeklar, tojiklar va uyg'urlar orasida hozirga qadar muhim o'rin egallab kelmoqda. Al-Farobiydan boshlab u asrlar davomida musulmon dunyosining musiqashunoslari va matematiklarini mashg'ul qilgan musiqiy interval va ritmlar nazariyasiga havola bo'lib keldi. Tanburga nisbatan hindular shuningdek buyuk mo'g'ullar davrida ut chistata tizimini aniqladilar. Qadimgi yunonlar tamoyillariga muvofiq 5 asr mobaynida O'rta Osiyoning ko'plab olimlari matematik va tizimli asoslar asosida musiqani rivojlantirdilar.
Keling, hozir sizlarga mashhur bo'lgan Al-Xorazmiy, Al-Farobiy, Ibn Sino, Farhodi Nurozi, Kamoliddin Barnoiy, Najmiddin Kukobiy, Buxoriy kabi taniqli ismlarni shunchaki sanab o'tamiz. Keyingi asrda O'rta Osiyoda musiqa nazariyasi darajasi pasayib, O'rta Osiyo boshqa xalqlar uchun eshiklarini ma'lum darajada yopib qo'ydi. Albatta, Aleksandr Jumayev ularni aniqlamasa, musiqachilarning ismlari unutila boshlardi. Biroq 19. asrda bastakorlar qayta tilga olindi va bugungi kunga qadar ular ko'pchilikni tashkil qilib, asarlari ijro etib kelinmoqda. Bugungi kunda nazarimda Markaziy Osiyo musiqa makonida Transaksiyana yoki Movarounnahrning mashhurligiga bir necha o'ziga xos xususiyatlar sabab bo'lgan. Birinchidan, Buxoro shoshmaqomi Mumtoz fors g'azali bilan murakkab va barqaror bayonotining yagona uyushgan qobig'i. Transaksiyana musiqachilari nafaqat qo'shiqlarni saqlab qoldilar, balki o'sha tamoyillarga muvofiq yangilarini yaratishda davom etdilar. 20. asr davomida Buxoro shashmaqomi o'zbek chig'atoy tiliga moslashtirildi. Bu esa repertuar va uslubni takrorlash va boyitishga sabab bo'ldi. Klassik shoshmaqom bugungi kunda kamdan-kam uchraydigan ikki tilli repertuar bo'lib, yangi fors va o'zbek chig'atoy tillarida ijro etilib, haqiqatan ham ikki tilli qo'shiqlar tomonidan ijro etiladi. Shoshmaqomning janr bo'yicha tuzilishi Temuriylar hududida keng tarqalgan edi, biroq bir necha asrlar davomida yaqin sharqda yo'qolib ketdi. Musiqashunoslar uchun juda qiziqarli bo'lgan musiqa saqlanishining yana bir misoli Buxoro mavrigisi. Bu Marva va Xorazondan kelib chiqqan yengil professional janr bo'lib, u Eronda deyarli yo'qolib ketgan, biroq fors ko'ngilochar musiqasiga yaqin va 99% mos keladi. Ushbu musiqiy janr, shoshmaqom va mavrigi intonatsiyasi, badiiy ohang va o'zbek, Movarounnahr musiqasining o'ziga xosligini globallashuv xavfidan himoya qilish uchun saqlab qolish lozim bo'lgan. Serhasham xususiyatlari bilan ajralib turadi. Ushbu kongress bu ishda shak shubhasiz muhim rol o'ynaydi. Shu sababli asl o'zbek musiqasini saqlab qolishda ko'maklari va ularni bugungi kunda eshitish imkoniyati uchun tashkilotchilarga samimiy minnatdorchilik bildirmoqchiman. Rahmat.